Salom do'stlar, shu vaqtlar intayin go'zal bo'lsin. Men sizlarning tordagi qiziqchi do'stlar Sajid. Biz shu nurg'un bizni yaxshi ko'radigan, izchil bizni qo'llab kelayotgan Koni Finslarni talabiga binoan 21-sizlardan boshlab bizni Ovat noyimizda yana bir maydon do'yin darsi o'rlashtirdik. Bu do'yin o'rganishni xohlaydigan, voy saytga sizga agashsam bo'ladi, voy men pul topsam bo'ladi deyotgan shunday do'stlarimizning talabiga binoan eng tuvan bahoda biz shu Shinjong tavasida, ya'ni ko'z ko'rinayotgan bizniki Xiaomi ma'lum, ya'ni AI bo'lsin, serg'avich bo'lsin va boshqa har qanday do'yindan iborat shipon applarda voyaga yetkazib, boshqalarning xizmatini qilib, qilamagan ishlarni qilib turayotgan bizning yaxshi og'aynimiz Xiaomi bilan birlikda Ovat noyimizda bir maydon dars o'rlashtirdik. Shu dars qatnashsam bo'ldi deydigan do'stlar bo'lib qolsa, biz bilan aloqalashsanglar. Darsniki bu qitimliq darsning nimasi bo'lib qolsa, oralla 599 koy. 509 koy, 99 koy deylar, 5 kunlik dars qatnasha olasiz. Bunun da siz men nimani o'rgana olayman degan do'stlarimizga birinchidan o'zingizning mayli bo'lib qolsa, serg'or mol eshikni shu serg'orni zopun ishlab, mol esib pul topa olasiz. Undan boshqa do'yinni qanday yurgizib yotishni, undan boshqa o'zingizning do'konning tangusini qanday esishni o'rgatadi. Mushu undan boshqa yana naq maydon shipillarni elish, zopillarni qanday ishlash, qanday bo'lganda romanga chiqish, shu qatorliq hammasini bir qurdan shu eng tafsiliy holatda so'zlab tushuntirib, sizlarga bir 5 kunlik dars o'rlashtirdik. Shundan qatnashqisi bor do'stlar bo'lib qolsanglar, Xiaomi bilan aloqalashsanglar yoki men bilan aloqalashsanglar bo'ldi. Mening nomerim 135 65 11 23 44. Dars bir qancha kun ichida boshlanadi. Shunga bugun rasmiy Avatnoyimizda o'quvchi tizimlash boshlandi. Bizning o'quvchi tizimlash nomerimiz 135 65 11 23 44. Bundan sizlarni ayrim saqlaymiz. Rahmat sizlarga.